az yaşap köp azap kurdum. Gahıda yıkıldım, gahıda turdum. Sevgidenem, dostanem, bir varakay küydüm. Dediğiniz kim bolam, saklama dildiğim. Mihrini narxi yok, dostlarının sonu. Minnatli bularken özgenin nonu. Lekin ota onenge, kelmezken malolu. Bozlap kalma yo'qotgach, hidlab rumalı. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, ona canım onam. Mehribonim onam, be azorim onam, be g'uborim onam, ona canım onam. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Tanho restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Xosiyat onamizni tabarruk 80 yoshdagi tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Farzandlari Nabirlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Oila a'zolari nomlaridan. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadr baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangiz mana shunday joy bo'lgan xayrli nigohda ko'rib turganimizdan diydor bo'lishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, albatta va hurmat va ehtiromlar. Bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Xosiyat onamizni davraga taklif qiladim. Albatta shu yerda bo'lsinlar. Gulduroz Xosiyat bilan birga. Assalomu alaykum, Xosiyat ona, avvalambor sizdan uzr so'raymiz, ozgina sizni bezovta qildik. Tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar tabarruk 80 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizda katta shodiyona bo'lmoqda. Biz uchun yelib yugurib mehnat qilgan, biz uchun eng yoshlik, navqiron umrni baxshida etgan bizlarni tashvishimiz bilan yuzlariga ajin tushib, sochlarini oqarilgan onajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Albatta onajonimizga arzimas bo'lsa-da bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydik. Shuni onajonimizga topshirib qo'ysangiz deb iltimos qilgandim. Birinchi galda albatta chiroyli ayol uchun chiroyli guldastalar yarashadi. Bitta gulduroz xatsanglar bilan birga. Onajonim, siz ham har doim bahor kunlari kabi chiroyli bo'lib yuring. Bahoriy kayfiyat sizni tark etmasin. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum arimasin. Har doim yashab turgan zamonimizning eng bebaho ne'matlaridan biri bo'lgan sog'lik, salomatlikni sizga tilaymiz. Hali uzoq yillar farzandlaringizga duogo'y bo'lib yuring. Boshlarida bosh bo'lib yuring. Albatta hali bu hammasi emas. Bir-biridan mehribon farzandlaringiz siz uchun ajoyib bo'lgan suvenirlar, ajoyib kabatullohlarni maketlarga tushirgan sovg'alar tayyorlab qo'yganlar. Gulduroz xatsanglar bilan qabul qilinglar. Onajonimizga butun dunyo sovg'alarini olib berishga qodirmiz, lekin onajonimizni bir kechalik bedor o'tkazgan tunlarni qadrini uzolmaymiz. Bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz shu qadar mehribonki, hali hanuzgacha bizlarni o'ylaydilar. O'zlarini o'ylamasdan bizlarni o'ylaydilar. Qizim tinchmikan, o'g'lim yaxshimikan deb har doim bizlar bilan ovora. Biz xohladikki, onajonim uzoq umr ko'rsinlar. Eng kamida 100 yoshlardan 120 yoshlarni qarshi olsinlar. Xohladikki, hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar. Har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Albatta onajonimizga, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimizga ajoyib bo'lgan telefonlar tayyorlab qo'yganmiz deganda, aynan siz uchun Samsung kompaniyasidan ajoyib bo'lgan telefonlar guldiroq stansiyalar bilan birgalikda. Sus
hali bu hammasi emas siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz, bir-biridan mehribon nabiralaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, onajonim dargohlarga tashrif buyursangiz bizni onajonimizga, bizni mehribonimizga qalbimizda, yuragimizda sovg'amiz bor. Dil izhorlarimiz bor. Albatta onajonimlar yuqoriga tashrif buyursangiz, bizni dil izhorlarimizga yetkazib qo'ysangiz deb iltimos qilganda, Xosiyat ona mayli shuni o'qib bersam, barcha o'g'il qizlaringiz aynan siz uchun to'xtatib dil izhorlari. Ona bu dunyoda yashash boshqacha. Onadan tarifi yo'q, mehr boshqacha. Yaşaş boşkaca. Onumuz doyum o hırmatta bulsun. Fanzandın bahtını albatta kursun. Yetimlik dardını azabı kursun. Ona bu dünyada yaşaş boşkaca. Yetimlik dardını yetim buladı. Onun bu dünyası bir kent buladı. Uzudan ötkenin uzu buladı. Ona bu dünyada yaşaş boşkaca. Onamning umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bu dunyoda yashash boshqacha deb mashhur joy bo'lsa tilaydi. Barcha farzandlaringizdan rahmat o'tkazib olasiz. Yana bir bor joy bo'lgan bayramdan ajoyib shodiyonalar bo'lay bo'lsa. Albatta onajon, keling men hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Onamızda xursand qilaylik, onamızda kayfiyatlarni ko'taramiz deb o'rgangan bir-birida mehribon farzandlaringizga, nabiralaringizga ikki og'iz yaxshiliklarni sizga eshitamiz, onajon, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli bolajonlar, kelinjonlar, nevara evaralar. Hamman jon bor ekan, hamma sog'lik salomatlik bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin. Alloh nima niyatda tavallotdan bizim maymoshlar, nevara evaralar bilan 8 yoshga kirib, hamma sog' salomat dunyomiz tinchligini, bola chaqasini ko'rsin. Rahmat aynalar. Albatta ona joyda shunday chiroyli bayramon odamlarni davom ettiramiz. Yangi navbatda chiroyli qo'shiqlar beramiz. Shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga ham beramiz. Marhamat, undan oldin opamiz aytib o'zingiz tashlab qo'yasiz. Avtor ham yo'lakda salomdan boshlar. Salom yangiragan joydan uzoqda bo'ling. Assalomu mana bu yerda mehmonlarimiz bor, mehmonlarga ham assalomu alaykum. Mana qo'shaloq bayramlar bo'lyapti. Mana kecha 8 mart edi. Mana bugun onajonimizni tug'ilgan kunlari. Har doim qo'shaloq bayramlar bo'lib yursin. Mana 3 kun avval mana qaynog'im kelin olgandi. Ular ham qo'shaqarisi. Baxtli bo'lsin, bola chaqasi bo'lsin. Oyijonim 2 asr ko'rdilar. Yana bir asr ko'rishlariga niyat qilaman. Xudoyim mana shu Allohim do'stga zor, dushmanga xor, nomardga muhtoj qilmasin. Mana shu oyijonimni nevaralar, evaralar, o'g'illar, kelinlar ardog'ida bo'lib yurishini tilab qolaman. Hamma sog' bo'lsin. Mana shu dasturxonlarni har doim to'kin-sochin bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bizning yurtimizga to'ylar yarashadi, yaxshi kunlar yarashadi. Har doim hammalaringiz sog' bo'linglar. Hammalarni kecha o'tgan bayramlar bilan xotin-qizlarni tabriklayman. Xudoyim mana shu xonadonimizni ko'rki bo'lib bersin, chiroyli bo'lib bersinlar hamma ayollarimiz. Ona borki, onalar ham jannat oyoqlari ostida. Ayol
olam olam muborak deb aytadilar. Doim muborak bo'lib yuringizlar, munavvar bo'lib yuringizlar. Sog' bo'lingizlar. Rahmat, rahmat yashiringiz, hazirlaringizga hamdu bo'lib bo'lsin. Marhamat, yerdagi navbatda chiroyli qo'shiqlar shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Birgalikda marhamat. Barchangizga mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchangizga.